Roblox haqida 100 ta fakt. Qani ketdik. Roblox 2004-yilda yaratilgan, ammo rasman 2006-yilda chiqarilgan. Yaratuvchilari David Bashuki va Eric Cassell hisoblanadi. Dastlab platforma Dynablox deb nomlangan. Roblox o'ynash uchun bepul hisoblanadi. Bu faqatgina o'yin emas, balki o'yinlar yaratish platformasi. Robloxdagi o'yinlarning ko'pchiligi foydalanuvchilar tomonidan yaratilgan. Robloxning dasturlash tili bu Lua hisoblanadi. Roblox Studio bepul, uning o'z valyutasi bor. Bu Robux. Robuxni faqat sotib olish emas, balki ishlab topish ham mumkin. Ba'zi dasturchilar millionlab dollar ishlab topishadi. Roblox kompyuter, telefon, planshet, Xbox va PlayStationda mavjud. Robloxda kuniga 70 milliondan ortiq faol o'yinchi mavjud. Platformada 100 millionlab akkauntlar ro'yxatdan o'tgan. Robloxda barcha janrdagi o'yinlar bor. Horror, simulyator, RPG, shooter. Eng mashhur o'yinlari milliardlab tashrifga ega. Adobe Me dunyodagi eng mashhur tashrif buyurilgan o'yinlar to'piga kirgan. Brookhaven eng mashhur RP o'yinlardan biri. Robloxda virtual konsertlar o'tkazish mumkin. Robloxda Lil Nas X, 21 Pilots va boshqalar chiqish qilgan. O'yinda rasmiy brendlar ham bor. Nike, Gucci, Marvel. Robloxning o'z avatar redaktori bor. O'zingizga qulay aksessuarlar yaratishingiz mumkin. Ilgari avatarlar faqat blokli bo'lgan. Hozir realistik avatarlar mavjud. Robloxda emotsiya animatsiyalari bor. Yuz ifodasini o'zgartirish mumkin. O'yinda filtrlangan chat mavjud. Chat filtri o'yinlar ichida eng qat'iylardan biri hisoblanadi. Roblox qo'pollikka qarshi faol kurashadi. Bolalar xavfsizligi uchun ota-ona nazorati mavjud. Roblox ta'limda ham qo'llaniladi. Ba'zi maktablar Roblox orqali dasturlashni o'rgatadi. Robloxni o'yinlar orasidagi YouTube deb atashadi. Har kuni minglab yangi o'yinlar yaratiladi. Robloxda faqat hazil uchun yaratilgan o'yinlar ham bor. Xususiy serverlar yaratish mumkin. Robloxda do'stlar va guruhlar bor. Guruhlar orqali Roblox ishlab topish mumkin. O'yinlar ichida eventlar va questlar mavjud. Roblox doimiy ravishda fizika tizimini yangilaydi. O'yinda realistik yoritish mavjud. Ochiq dunyoli o'yinlar yaratish mumkin. Roblox ovozli chatni qo'llab-quvvatlaydi. Ovozli chat hamma uchun darhol mavjud emas. Robloxning o'z o'yin dvijoki bor. O'yinlarni alohida yuklab olish shart emas. Robloxda o'yinlar ichida reyting tizimi bor. Ba'zi o'yinlarni bitta odam yaratadi. Ayrim o'yinlar bir necha kun ichida yaratilgan. Roblox VRni qo'llab-quvvatlaydi. Robloxning birinchi logotipi butunlay boshqacha bo'lgan. To'liq syujetli o'yinlar ham mavjud. Robloxdagi ko'plab horrorlar haqiqatan ham qo'rqinchli. Roblox deyarli har hafta yangilanadi. Platformaning o'z do'koni bor. Eski noyob buyumlar minglab Robux turadi. Ba'zi buyumlar kolleksionerlikka aylangan. Robloxda mashina poyga yaratish ham mumkin. Roblox boshqa platformalar yaratilishiga ilhom bergan. Ko'plab youtuberlar shu yerdan faoliyatini boshlagan. Do'kondagi ba'zi buyumlarni Roblox emas, o'yinchilar yaratadi. Robloxda pulni chiqarib olish uchun DevX tizimi bor. Hatto Nick uchun ham ban berishlari mumkin. Roblox cross-platforma o'yinini qo'llab-quvvatlaydi. Kompyuter va telefon o'yinchilari birga o'ynaydi. Ba'zi o'yinlarda dunyo tasodifiy yaratiladi. Roblox kuchli kompyuter talab qilmaydi. Hatto kuchsiz qurilmalarda ham o'ynash mumkin. Roblox bu grafikadan ko'ra g'oya muhim bo'lgan platforma. Dasturchilar savdolardan foiz olishadi. O'yinlarda donat qilish ham mumkin. Robloxning o'z memlari bor. Ba'zi baglar afsonaga aylangan. Robloxda dasturchilardan yashirin pasxalkalar bor. Eski Roblox versiyalari juda farq qilgan. Do'stlar, siz ham YouTube'da o'z kanalingiz bo'lishini xohlaysizmi? Lekin nimadan boshlashni bilmaysizmi? Hozir ko'pchilik shunday xatoga yo'l qo'yadi. YouTube kanalni o'zi ochadi, noto'g'ri nom tanlaydi, dizayn va so'zlamalarni xato qiladi va natijada bunday kanal hech qachon rivojlanmaydi. Shuning uchun biz sizga tayyor YouTube kanal ochib beramiz, kanalingiz uchun unikal nom topamiz, sifatli banner avatarka tayyorlaymiz va kanalingizni rekomendatsiyaga chiqadigan qilib sozlab beramiz. Hattoki hozirda ko'pchilik duch kelayotgan raqam bilan tasdiqlash muammosini ham hal qilib beramiz. Agar siz ham YouTube'da o'z kanalingizni boshlamoqchi bo'lsangiz, ekrandagi admin profiliga YouTube kanal so'zini yozib qoldiring. Biz esa sizga batafsil ma'lumotni yuboramiz. Ilgari aksessuarlar katalogi bo'lmagan. Roblox bolalar orasida eng mashhur o'yinlardan biri.
Kattalar ham Robloxda faol o'ynaydi. Robloxda soxta o'yin chiqib ketishini qilish mumkin. NPC uchun sun'iy intellekt yaratish mumkin. Roblox bulutli serverlarni qo'llab-quvvatlaydi. O'yin ichida musiqa yaratish mumkin. GTA va Minecraftga o'xshash o'yinlar bor. Roblox Legodan ilhomlangan. Platforma doimiy ravishda kengayib bormoqda. Roblox bu butun boshli virtual olam. Ko'pchilik Roblox dasturchisi bo'lishni orzu qiladi. Robloxda dasturlashni o'rganish mumkin. Robloxda fantaziya juda ham muhim. Bu yerda butun dunyodan do'stlar topish mumkin. Roblox bu o'yin, ijod va muloqot uyg'unligi. O'yinda like va dislike tizimi bor. Roblox o'yin kompaniyalariga ta'sir ko'rsatmoqda. Platforma har yili o'sishda davom etmoqda. Ba'zi o'yinlar juda qorong'u syujet sabab olib tashlangan. Ayrim horrorlar psixologik qo'rquvga asoslangan. Faqat bitta o'yinchi uchun yaratilgan o'yinlar bor. Ba'zi o'yinlarni jamoaviy ishlamasdan o'tib bo'lmaydi. Ayrim o'yinlar hech qachon yangilanmagan, ammo baribir ham mashhur. Do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyada keyingi 100 ta fakt kim yoki nima haqida bo'lishini yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.